hatırlı mı? Görüyoruz. Pornografi. Turba, turba, korum atma. Yok, kuzuzdan okuyayım, ben gebereyim, ben gebereyim. Tamam, gel kalmayın. Oy, arpaga. Bu mana. Bulungur filialining sig'imlar bog'ida 26 sonli sig'im. AE86 benzini, abyomi 1000 kubometr. O'lchaganda balandlik sathi 6 metrdan baland bo'lgan. Hozirgi kunda mana ichi qup-quruq. Mana fonar yoqyapmiz. Mana truba. Mana truba. Ey, turbaga bormayapsan. Mana truba, truba. Ha, ana shu truba bo'ladi. Tepara yorting. Yana. Ha, ana shu truba bo'ladi. Rahmat. Maraka nefti baza MCJ, Bulungur filiali 18-ci sig'imi, dizel yonilg'iga mo'ljallangan sig'im, 750 kubometrlik. Bu sig'imimiz o'lchanganda zamirni lukdan 93,5 cm chiqdi. Bunda shubha bilan ochib ko'rildi. Ochib ko'rilganda bunda 10 cm yoqilg'i borligi aniqlandi va tabiiy yo'qolishini oldi olinib, lyuk yopildi. Buning ichida turba borligi aniqlandi. Turbada 93,5 cm yoqilg'i ko'rinyapti. Bulungur filialining 16-chi sig'imi 100 kubometrlik. Bu sig'imda o'lchanganda zaminlik orqali o'lchanganda 215 cm 2 yoqilg'i ko'rinyapti. Lekin bunga ham shubha bilan qaralganda buni ichida mana bunaqa turba borligi, o'lik mahsulot ham yo'qligi tufayli yukimiz mana ochiq qoldi. Mana yana Bulung'ur filialining 22-chi sig'imida sig'imlar bog'i. Bu zamirli lyuk orqali o'lchanganda bunda 369 cm yoqilg'i chiqyapti AE80. Buni bilan ham shubha bilan ko'rilganda buni ichida mana bunday holat bo'm-bo'sh, anchadan beri bunga yoqilg'i tushmagan, chiqmagan ham. Bunda ham mana truba. Bulung'ur filialining 23-chi raqamli sig'imi. Benzin AE80. 2000 kubometrlik sig'imimiz. Bu sig'im ham shubha ostida ochildi. Bunda o'lchab zaminlik orqali o'lchaganimizda 683,5 cm yoqilg'i chiqyapti. Mana sig'imda ichi bunda ham mana shunday truba. Bulung'ur filialining 25-chi raqamli sig'imi. Benzin AE80 ga mo'ljallangan 100 kubometrlik. Bu sig'imda ham zamirni lyuk orqali o'lchanganda 117,5 chiqyapti. Lekin bu ham shubha bilan ochilganda bunda ham ming afsuski turba borligi aniqlandi. O'lik qoldiq 19 cm chiqqani tufayli bunda tabiiy yo'qolishni oldini olish uchun mana yopib qo'ydik buni ham. Bulung'ur filialida 26-chi sig'im 100 kubometr. Benzin AE80 ga mo'ljallangan sig'im. Ushbu sig'im ham bo'm-bo'shligi aniqlanib, mana buni ichida ham afsuslar bo'lsinki, mana shunaqa trubalar joylashtirilgan. Bu sig'imimiz zamin lyuk orqali o'lchanganda 683,5 cm ko'rinyapti metr shtogimizga. Lekin sig'imimiz ichi bo'm-bo'sh qurib yotibdi. O'lik holatda mahsulot ham yo'q. Bulung'ur filialining 24-chi raqamli sig'imi dizel yoqilg'isiga moslashgan 1000 kubometrlik. Ushbu sig'imimiz o'lchanganda
79 yarım santimetre satıq bilan ko'rsatilyapti. Bu dixatilni klapani yordamida o'lchandi. Zamini luk bilan zamini luk orqali o'lchaganimizda bu 105 santimetre satıqda ko'rsatyapti. Kecha soat 16:00 16:30 atrofida o'lchanganda ushbu rezervuarimizdan 167 santimetre satıq ko'rinib turgan edi.